Messi, Argentina terma jamoasi tarkibida hech qanday kubok yutgani yo'q, to'g'ri, tan olaman. Messi Argentinaga kelishdan avval Janubiy Amerika jamoasi jahon chempionligini qo'lga kiritdi 2 marotaba. To'g'rimi? To'g'ri. Bundan tashqari Amerika kubogida ham zafar quchgan. Messi tarkibga kelib qo'shilibdi-ki. Hali qachon? Damizam chiqmay qoldi, bildingiz-a o'zingiz? Yo, men sizning gapingizga qo'shimcha qilayman. Haligacha bu sovrinlarni yuta olmagan, to'g'ri. Hattoki gapira olmay qoldingiz, hatto shu endi avlodlar almashinuvi, avlodlar almashinuvi albatta. Demak, to'xtang, avlodlar almashinuvi siz umuman noto'g'ri, meni fikrimcha endi bilmadim-ku, xo'p, mayli. Shu dadillar gapiring. Hech narsa yuta olmadi. Xo'p. Endi buni bitta Messini o'ziga ayblab qo'yish kerak emas. Endi to'xtang, sizga boshqacha tushuntirib beryapman. Messidan avval Argentina sovrinlarni qo'lga kiritgan. O davrda Maradona bo'lgan. Xo'p, bugungi kunda Messi kimga tenglashtiriladi? Maradonaga birinchidan. Ikkinchidan, u kim? O'zga sayyoralik. Shunday ta'rif beriladi, to'g'ri. Xo'p. Ronaldo Portugaliya terma jamoasiga kelib qo'shilishdan avval Portugaliya nafaqat finalda, nafaqat kubok, hattoki finallarda ham o'ynamagan, hech bir musobaqada. Ronaldo tarkibga kelib qo'shilibdi-ki, Portugaliya Yevropa Kubogi finalida o'ynadi. Yevropa Kubogini qo'lga kiritdi. Yaqindagida Millatlar Ligasida UEFA tomonidan tashkil etilgan Millatlar Ligasida yana g'alaba qozondi. Ikkita sovrin. Ikkita sovrin bor. Shaxsiy sovrinlardan, to'g'ri. Ana dadilroq gapirib yuring. Endi omad keldi, maylida. Nima uchun uni omad bilan biz ifodalaymiz? Messi 2005-yildan beri Argentina terma jamoasining asosiy tarkibida harakat qiladi. Shu paytgacha bilasizmi? Messini terma jamoada qo'llab-quvvatlaydigan o'yinchilar yo'q. Kechirasiz, terma jamoada nechta o'yinchi bor? Aguero degan o'yinchi bor, Angel Di Maria degan playmaker bor, misol uchun oladigan bo'lsak, lekin Dybala kabi futbolchilar bor. Klublarda ular zo'r o'ynayapti, lekin terma jamoada ana shu siz aytayotgan o'yinchilar u darajada o'yin ko'rsatib bera olmayapti. Chunki bitta Messini o'ziga ham qiyin. Demak, bitta Messini o'ziga qiyin. Bir tomonlama o'yinchi. Deylik, hozir siz agar deylik mana operatorlar bo'lmasa, rejissor bo'lmasa, hattoki mana shu offside barda hech kim bo'lmasa, hamma ish o'ziga qolib ketsa, siz bitta ish o'ziga qilolmaysiz. Bir vaqt o'zida ham kamerani yoqib, bir vaqt o'zida ham rejissor bo'lib, ham bir vaqt o'zida ham mehmon bo'lib, ham boshlovchi bo'lib, qiyinmi? Aytdim-ku, siz aktyorsiz deb, bilasizmi? Lekin afsuski, men ham sizdan sal qolishmayman. Siz endi professional aktyorsiz-ku, men sizga yetishimga ancha bor-ku, lekin bu borada men siz bilan bahslasha olaman. Nima uchun? Yana qaytaraman. Argentina terma jamoasi tarkibida juda ham kuchli futbolchilar to'p suradi, juda ham kuchli. Portugaliya terma jamoasi tarkibida o'sha vaqtda Yevropa Kubogini qo'lga kiritgan vaqtda 36 yoshli futbolchilar ham Quaresma degan futbolchilar hujumda o'ynab yurgan edi. Endi kechirasiz-u, endi bitta narsa bor. Portugaliyada hamma Ronaldo uchun o'ynaydi. Opa, mana bu qanaqa burilish bo'ldi? Aizlar, men qarsak chalmasdan boshqa ilojim yo'q. Hattoki Argentinada kim uchun o'ynaydi? Hattoki Realda ham Ronaldo uchun o'ynalardi asosan. Xohlasa deylik, o'sha Realni qaysidir o'yinchisi ham deyarli darvozabon bilan birga bir chiqib borsa, orqada qolib ketgan Ronaldoni qidiradi. Messi unaqa emas. Argentinada qaytanga Messi terma jamoa uchun o'ynaydi. Terma jamoadagi ba'zi o'yinchilar esa o'zim deydi-da, haligi darvozabon bilan birga bir yakka-yakka chiqqan, mana 2014-yilgi jahon chempionatida eslaysizmi? Finalda Argentina Germaniya o'ynagan paytda. Misol uchun o'sha nechta vaziyatlar Aguero'ga tushdi. Yana hali gapni orqasida sochimda uzunchi o'yinchi, u hozir o'yinchining nomini eslolmayman. Deyarli birga bir darvozabonni yakka-yakka kelganda ham ura olmadi o'sha yerda ham. Misol uchun-da, to'g'risi. Messi olib kelib, 3-ta 4-ta o'yinchidan aldab olib kelib, chaynab ham berdi. Shunchaki yutish qoldi edi xolos. Lekin u ishni ular qila olmadi. Ko'ryapsizmi? Bilasizmi, sizning fikringizdan hozir men shunaqa xulosaga kelyapmanki, yana bir narsa, terma jamoada Barselona bilan faqat terma jamoada Messiga bilasizmi kim yetishmaydi? Kim? Xavi va Iniesta darajasidagi o'yinchilar yetishmaydi. Unaqa o'yinchilar o'zi bitta edi. Kechirasiz, so'nggi vaqtda Ispaniya terma jamoasi Xavi Iniesta bilan hech narsa ham qila olmadi. Nimaga? 2010-yil Iniesta so'nggi o'sha finaldagi so'nggi gol urib chempion bo'lgan. Xo'p, ana o'sha davrda ham Xavi Iniesta o'ynagan paytda. Ana undan keyin Yevropa chempionati. Ana o'sha paytda ham Barselona aynan gullagan paytlar edi. Undan keyinchi. 2012-yil yana Yevropa chempioni bo'ldi. Yo'q, jahon chempionati nazarda tutyapman. Endi omadi kelmay, nemislar mashinasi uchib ketdi. Lekin finalgacha Argentina jamoasi bor. Ya'ni Messi o'ynaydigan jamoa yetib bordi. Siz statistikani bilasizmi? Qaysidir ma'noda bu yerda Messining ham qissasi bor. So'nggi 3 ta jahon chempionatida Argentinani kim yetishlatdi?
Germaniya. To'g'ri. 3 ta jahon chempionatida Argentina aynan Germaniyaga mag'lubiyatga uchradi. Buni bilasizmi? Bu nima demoqchimiz? Shuncha vaqt o'sha Messi Germaniyaga qarshi o'ynadi. Yoki bo'lmasa o'sha murabbiylar shtabi deymizmi yoki deyarli o'sha tarkib bugun ham o'ynamoqda. O'sha tarkib ikkinchi marotaba ham Germaniyaga imkoniyatni boy berdi jahon chempionatida. Uchinchi marotaba ham Germaniyaga imkoniyatni boy berdi so'nggi jahon chempionatida. Qandaydir o'zgarish qilsa bo'lmasmidi? Yoki Messi ochiqchasiga terma jamoa futbolchisi emas degan xulosani ilgari surishimiz kerak. Bu yerda bitta mag'lubiyatda Messini ayblash kerak emas. Bu yerda bitta Messi yoki deylik Messi nima Argentina darvozabonimidi, faqat gol o'tkazib yuborsa unday qidirilar. Messi jamoa sardori. To'g'ri. Sardorda ham maydonda gap katta. Ronaldo esa sardor bo'lib maydonda Portugaliyani Yevropa Kubogini olib berishga o'z hissasini qo'shdi. Yevropa uni jamoadoshlari Ronaldo bilan Millatlar ligasida Ronaldo uchun o'ynaldi. Portugaliyada Ronaldo uchun o'ynaldi. Argentinada Messi jamoa uchun o'ynadi. Sizning fikringiz bo'yicha o'zingizni fikringizga o'zingiz qarshi chiqyapsiz. Ya'ni Ronaldo uchun o'ynaldi deyapsiz. Demak, sizning fikringizcha Ronaldo mana boy aytganingizdek operator bular bo'lmasa hech narsa qila olmaydi. Ronaldoda bitta shunaqa fikr borki, faqat men degan narsa bor-da, unda o'sha narsa bor. Chunki ko'p intervyularni ham kuzatib boraman. Haliga Realni ham shu ko'p yutuqlarda faqat men deydi yoki unisam terma jamoa yutdi. Men deyish kerak emas bu yerda. Jamoa. Agar deylik o'sha 10 ta o'yinchi yugurmasdan bitta o'zi qo'yib bersin, hech narsa qila olmaydi. Demak, sizning fikringiz bo'yicha hammasi bir-biriga bog'liq. Kelishdik. Sizning fikringiz bo'yicha Messini terma jamoada faoliyat yuritib, kubokni qo'liga kiritmasligiga Messi yugurmoqda qolgan 10 futbolchi yuribdi. Shunaqami? Deyarli shunday. Ana shu o'yinchilardan ba'zi birlarini almashtirish. Siz hozir bu yerda bizni kuzatayotgan muxlislar. Aynan. Misol uchun, yo'q, bu mening shaxsiy fikrim. U yerda Aguero'ni muxlisi bo'lishi mumkin. U yerda hozir o'tirganlar orasida Angel Di Mariya'ni muxlisi bo'lishi mumkin. Yosh o'tib boryapti. Dybala'ni muxlisi bo'lishi mumkin. Yosh o'tib boryapti. Yosh o'tib boryapti. Yosh bir xil deyarli. Aguero hattoki yoshroq adashmasam. Dybala'ni oladigan bo'lsak, ushbu muxlislar ozdi. Dilshod. Yo'q, aynan Aguero yoki Di Mariya demayman. Mana shu o'yinchilar orasidan terma jamoadagi ba'zi bir o'yinchilar tarkibida Ronaldodan boshqa yulduz futbolchi haqiqiy porlagan yulduz futbolchini sanab bering. Portugaliya terma jamoasida. Figo. Yo'q, Figo o'tmish, hozir. Hozir. Yaqqol bitta deyishga tushadigan kim bor? Faqat Ronaldo. To'g'rimi? Nega Quaresmalar ham bo'lgan? Bo'lganni o'tgan davr emas. Men aynan bugungi davrni nazar tutyapman. Argentina Amerika Kubogida kutilmaganda imkoniyatni boy berdi kimga? Kolumbiyaga 1979-yildan beri Argentina terma jamoasi dastlabki uchrashuvlarda hech qachon mag'lubiyatga uchramagan. Va bu yerda Kolumbiyaga imkoniyatni boy bermoqda. Hattoki ikkinchi uchrashuvda ham qanday natija qayd etildi? Durang natija qayd etildi. Nima deyishimiz mumkin bunda? Sizning fikringizdan kelib chiqadigan bo'lsak, Portugaliyada hozir kimni yaqqol aytasiz desam, Ronaldodan boshqa hech kim xayolingizga kelmaydi. To'g'rimi? Yulduz jamoa emas. Faqatgina Ronaldo. Ana endi esa biz Argentina terma jamoasini oladigan bo'lsak, xohlaymizmi yo'qmi fikrimizga nechta futbolchi keladi? O'ldim deganda kamida 4 ta futbolchi keladi. Messi, Angel Di Mariya, Aguero, Dybala. Mana shu 5 ta nomdor futbolchi bor tarkib faqat Messi harakat qilyapti, qolgan futbolchilar yuribdi. O'yin olmayapti. U darajada o'yin ko'rsatib bera olmayapti. Mana Portugaliyadagi deyarli barcha o'yinchilar Ronaldo uchun o'ynab beryapti. Borib, jarima maydonchasi ichiga kirib, to'g'ri pozitsiya tanlagan Ronaldoni ko'rib yoki ochiq turgan Ronaldoni ko'rib, Ronaldoga to'p ochirishyapti. Kechirasiz-ku, gol nima qilish kerak? Lekin bu yerda Messi ba'zi paytlar Aguero ochiq turgan Aguero'ga to'pni ochib beryapti deylik. Yoki bo'lmasa o'sha Dybala'ga ochib, lekin oxirgi nuqtani ular qo'ya olmayapti. Sizning fikringizdan xulosa qiladigan bo'lsak, Portugaliyada o'ynayotgan nomdor bo'lmagan futbolchilar bugungi kunda Argentinada harakat qilayotgan o'sha nomdor o'yinchilardan ancha saviyasi baland demoqchimisiz? Yo'q. Saviyasi baland demayman. Yana o'zingizga o'zingiz qarshi chiqyapsiz. Saviyasi baland demayman. Siz hozir o'zingiz chalkashtirib tashladingiz. Bu yerda hozir ikkita o'yinchi haqida gap ketyapti, xolos. Yo'q. Men terma jamoani nazarda tutishga o'tdik keyin siz bilan. Tushuna olmayapman, to'g'risi. Terma jamoada bitta Messini o'ziga qiyin. Messi terma jamoa uchun o'ynaydi. A Portugaliyada ko'pchilik Ronaldo uchun o'ynaydi. Endi Ronaldo o'zi uchun o'ynashi mumkin, haqiqatdan bu. Oilasi uchun o'ynashi mumkin. Vatan uchun o'ynashi mumkin. Mana javob berdi. Demak,
Messi vatan uchun o'ynamaydi. Yo, o'ynaydi, harakat qiladi, lekin ha, Messi o'ynaydi, jamoadoshlari o'ynamaydi. Deyarli shunaqa. Oxirgi nuqtani ulab qo'yib beraman. Messi hattoki zo'r holatga, zo'r vaziyatga olib chiqib, hattoki to'pni qizg'anmasdan turib ham kerak bo'lsa oshirib beradi. Lekin uni boshqa jamoadoshlari Amerika Kubogida. So'nggi Amerika Kubogida finalda Chiliga qarshi kechgan uchrashuvda penaltilar seriyasi bo'yicha Argentina imkoniyatni boy berdi. To'g'ri. Adashmasam Chili yoki boshqa bir jamoa ochiq hozir Chili edi. Va u yerda Messi to'pni penaltini amalga oshira olmadi. Xo'p. Bu vaziyatda nima deyishimiz kerak hozir? Yoki omad, Aguero yordam berish kerakmidi? Omad bu yerda. Penaltilar bu nima deydi? Lotereyada bu. Tushunyapsizmi? Lotereya. Bu yerda omad. Agarda o'sha vaziyatda Ronaldo bo'lganda unga qanday ta'rif bergan bo'lardingiz? Ochig'ini ayting faqat. Siz Barselona muxlisisiz. Ochig'ini aytasiz. Epolmat yo'q. Ibrohim aka. Ko'rdingizmi? Real'da o'yinchilarni ham va Real Madrid klubini ham. Yo'q, Ronaldo bugungi kunda Turinning Juventus klubi sharafini himoya qiladi. To'g'ri, lekin mana ko'p Real Madrid muxlislari ham hozir qat'iyatlar yo'q bo'lib qoldi. Hukuqob. Demak, agarda azizlar, qadrli Real Madrid muxlislari, umuman betaraf bo'lgan futbol muxlislari. Mana Barcelona muxlisining gapi. Ya'ni, agarda Messi o'sha 11 metrlik jarima zarbasini aniq nishonga ola olmasa, bu Balaroy etibring, Balaroy. Omad kelmadi. Omad kelmadi. Agarda Ronaldo Portugaliya tarkibida finalda penaltini ura olmaganda nima derdingiz? Ayni u ham omadsizlik. Tajriba yetishmagan. Eplolmadi deysiz. Eplolmadi. Eplolmadi. Messi ham Messiga omad kelmadi. Bu mana shu gap kerak edi. Mavzuni yopamiz. Qadrli futbol muxlislari, bizda bugun El Clasico. El Clasico esa nafaqat maydonda janjalli ko'rinish hosil qiladi, hattoki bizni barimizda ham janjalli ko'rinish hosil qiladi. O'yindan tashqarida ham. Xohlaymizmi yo'qmi, El Clasico mavzusi mana shu tarzda.